5-ci salib yürüşü vaxtıda təşəbbüs və müvəffəqiyyət gah salibçilər, gah müsəlmanları tamamında boldu. 1217-ci il noyabrda müsəlmanlar qoşuna nasraniylərdən mağlub boldu. Müsəlmanlar istihkamlı şəhərlərə çəkingəni bois, salibçilər onları basıb alış imkanına ega emasdı. Yüzüge kelgan vaziyatdan kelib chiqib, Quddus qiroli Yanna de Brien 4-nji salib yurish qatnashchilari erisha olmagan narsani qilish. Musulmonlar dunyosining yetakchi davlatini yo'q qilish uchun Misrni bosib olishga ahd qildi. Salibchilarning birinchi maqsadi Dumyat shahrining asosiy porti edi, chunki u muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan. Dumyatning olinishi salibchilar uchun Misrni bosib olish yo'lida ajoyib imkoniyatlar ochib bergan bo'lardi. Shaharni qamal qilish 1218 yil iyunda boshlandi. Dumyat shahri kuchli istehkomga ega bo'lib, oylar davomida qamalga dosh bera oladigan mustahkamlangan shahar edi. Daryo tomonidan salibchilar qo'shini shaharni zabt eta olmasdi, chunki kemalar uchun o'tish joyi shahardan minoraga qarab tortilgan ulkan temir zanjir bilan to'sib qo'yilgandi. Endi minorani bosib olish franklar armiyasi uchun birinchi galdagi taktik vazifaga aylandi. Uni shturm qilish 3 oy davom etdi va 24 avgust kuni muvaffaqiyat bilan yakun topdi. Nasroniylar kemalari daryo o'zani bo'ylab yuqoriga qarab harakat qilishlari uchun yo'l ochib berildi. Shaharni qamal qilish qishgacha davom etdi. Turli kasalliklar nasroniylar armiyasining ham, Dumyat himoyachilarining ham qatorlarini qisqartirdi. Musulmonlarning shaharga oziq-ovqat yetkazishga qaratilgan harakatlari omadsiz yakunlanardi. Bunday og'ir vaziyatdan chiqish uchun Misr sultoni salibchilarga sulh tuzishni taklif qildi. Biroq Papa Legati Pio sulh haqida eshitishni ham xohlamadi. Uning qarorini episkoplar, Templierlar va Gospitalierlar ham qo'llab-quvvatladi. Oxir-oqibat 1219 yil 5 noyabrda Dumyatning holdan toygan garnizoni son bo'yicha ko'p marta ustunlik qilgan salibchilar qo'shinining navbatdagi hujumini qaytara olmadi. Bir yarim yil davom etgan qamaldan so'ng nasroniylar qo'shini shaharga kirdi. Dumyat qulagandan so'ng mamlakatning naqadar xavfli holatga tushib qolganini tushungan Misr sultoni nasroniylar uchun katta foyda va'da qilgan shartlarda yana sulh taklif qildi. Lekin ular o'zlarining g'alaba qozonishi va Misrni to'liq bosib olishdan ishonchi komil bo'lgan holda taklifni o'ylab ham o'tirmay rad qildilar. Dumyatga Germaniya, Fransiya, Italiyadan yangi va yangi salibchilar atriyati kelardi. Misr poytaxtiga yurish haqida qaror qabul qilindi. Biroq kardinal Pio Galvao boshchiligidagi salibchilar Nil daryosining toshish vaqti yaqinlashgani va bu yurish muvaffaqiyatsiz tugashi mumkinligini hisobga olmagandi. Pravardida 1221 yil iyulning oxirida franklar Nil deltasining janubi-sharqiy nuqtasidagi qal'aga yaqinlashdilar. Misrliklar uchun og'ir bo'lgan bir paytda qattiq yordam so'rab duo qilgan musulmonlarga Allohning yordami keldi. Allohu akbar. To'satdan Nil larzaga keldi. Daryo toshqini boshlandi. Vaziyat tubdan Misrliklar foydasiga o'zgarib ketdi. Toshqin oqibatida salibchilar Dumyatdan uzildi. Franklarning ulkan armiyasi favqulodda og'ir vaziyatda qoldi. Endi ular Misrliklar bilan muzokara olib borish tashabbusi bilan chiqishga majbur bo'ldilar. Biroq sulton takliflarni rad qilib, muzokaralar jarayonini to'xtatdi va musulmon mujohidlari o'ljasini ta'qib qilgan sher kabi salib armiyasiga hujumga o'tdi. Bir oydan so'ng 27 avgust kuni musulmonlar qo'shini tomonidan qurshab olingan salibchilar taslim bo'lishga qaror qildilar. Bir necha kun davom etgan muzokaralardan so'ng 30 avgust kuni sulton kapitulyatsiyani qabul qildi. Bir haftadan keyin, ya'ni 7 sentyabrda Dumyat shahri Misr hukumatiga qaytarildi va salib qo'shini chekinishga majbur bo'ldi. Shu tariqa 5-salib yurishi yevropaliklar uchun sharmandalarcha yakun topdi.